Assalomu alaykum, Andijon turizm xizmatlari. Ha, bitta obyektimizga kelib suvdan ochsak, hammom, hojatxona mashina toshyapti ekan. Suvlar ravon ketmayapti ekan. Ha, uyning ichida mana reviziyasi yo'q ekan, колодец i yo'q ekan. Ulanib mana shunaqasi ketib, колодец ni ham ko'rsatib beramiz hozir. Apparat ham bor. Hani gidro deydigan. Gidra ham bor. Mashinadan chiqmayapti mana. Ham bor. Hozir sizlarga ochib ko'rsatib beramiz, yugizib beramiz. Do'stlar, uni Andijon turizm xizmatlari. Bo'lmasa. O'sha suv hozir turbada turuvdimi? Hı? Turizm xizmatlari mana obyektimiz ochib yurgizib berdi. Влажный salfetkalar chiqdi. Ochib yurgizib berdi. Ehtiyot bo'lamiz влажный salfetkalarga. Влажный salfetkalarni paqirlarga tashlaymiz. Andijon turizm xizmatlari pastki nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Turizm xizmatlari mana tekshirib beryapmiz ishimizni qo'yib. Havoga gidrantimizdan tushayotgan suvlar.